Hozir kelib bitta o'zim qoldim. Muxlislardan ham xafa bo'lmaganman, boshqalardan ham xafa bo'lmaganman, murabbiylardan ham bunaqa narsa bo'lmagan. Endi shaxsiy mezga tegsa, endi iloji yo'q, urasda. Bizda shunaqa bilasiz, qayg'i urushni bilamiz, qo'rqishdan urib o'ldirib qo'yish mumkinda. Billa o'sib, billa katta bo'lgan tog'am o'g'lotib qolgan. Kimdirdi pichoq tiqib o'ldirib ketganingizdan keyin kirib ketaverasiz-da, uyga kirasiz. Ovqatingiz bor, yemog'ingiz, ichmog'ingiz bor, masalan-da. Podkastimizni boshlashdan oldin sizlardan so'rab qo'ygan bo'lardik, kanalimizga obuna bo'lishi va like bosishi va kommentariyni to'xtatmasdan yozishingizni iltimos qilgan bo'lardik. Chunki o'rtoqlar bu nima desa bo'ladi. Sizlar bizni qo'llab-quvvatlasanglar, kanalimiz ham rivojlanishni boshlaydi. Buni ko'rib bizga ham katta motivatsiya bo'ladi. Chunki maqsadimiz xudo xohlasa bu yil 100 mingta obunachi bo'lish va o'rtoqlar kommentariyada yozib qoldiringlar, qaysi mehmonni ko'rgilik kelyapti. Biz harakat qilamiz o'sha insonni chaqirib shu yerda suhbat qilishga. Qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsanglar, opisaniyada karta raqamlari yozilgan. Ya bu kerak emas edi, mayli. O'zim bir aytmoqchi bo'ldim men. Boshladingmi dedi. Shunda kelib boshlab yubordim ya. Bir shugina bo'ldi-da mana. Yaxshi, intervyuni oxirida aytmadi-yu, zukog'ingan. Keyin pachaq chiqib ketardi hayot. Ming bor uzr so'rab qolaman tomoshabinlardan. Sizlar ham aka, yarim soat gaplashdik i men o'zim zukka bosh esimdan chiqib qopti. Shuning uchun sizlar uchun boshidan boshlaymiz-da. Aka rahmat yana bir marta. Kelganingiz uchun. Hop. Keling qarang shu boshdan gaplashganimizdagi qanaqa shu sportga kirib kelganingiz haqida bir gaplashib o'taylik. Menda qiziqish bo'lgan yoshligimda boksga, chunki 2000-yil olimpiada chempioni bo'lib kelgan Muhammadqodir Abdullayev. Shunda menga sportga qiziqish bo'lgan boksga. Undan oldin menda ham ozgina talantim, nimadirim bor edi shekilli, uydagilar ham sportchi bo'ladi shekilli deb turishardi. Qattan u bilingan maktabda o'qishimi? Yo'q, maktabda o'qishmas. Endi salto otib shu o'zi harakatlardan-da, masalan, rassom bo'lsangiz, nimadir rassomga qarab ketib qoladi. Biz sportga qarab ketib qo'yamiz. Yashik ko'chalarda futbollar o'ynab. Keyin mahallamizda 2003-yili kickboks turi ochilgan. Shunda kickboks turi bilan boshlaganman birinchi 3 yil. Keyin Andijon olimpiada zaharlar sport kollejiga boksga kirganman. Unda kickboks turi yo'qligi uchun boks yaqinlarini boks tanlaganman. Va shu 2007-yilda boks boshlaganman. Birinchi jangingiz qachon bo'lgan shunda? Birinchi jangim shu 2007-yil bo'lgan. Tasodifan bo'lib qolgan unda ham. Tushmoqchi emasdim chunki vaznim juda ham kichkina bo'lganda birinchi boksga borganimda 28 kilo bo'lib borganman. Ularda 32 kilolik vaznni olish kerak bo'lgan. Shuning uchun zaxirada yurganman boshda. Keyin tasodifan bir kun qolganda Sardor aka trenerimiz tushasam shu Andijon birinchiligiga degan. Shunda mayli deganman qatnashaman deb. Shunda bir kunda qatnashib ketganman va shunda Andijon viloyat birinchiligini qo'lga kiritganman. Birinchi musobaqani o'zida yutgansiz. Ha, Andijon birinchiligi. E, uni yutganlar respublika birinchiligiga bo'lardi. O'zbekiston chempionatiga borish kerak bo'lgan va keyin Angren shahrida 2007-yilda O'zbekiston chempioni ham bo'lganman. Vaznim 33 kilo, umuman kichkina 36 kilolar bilan tushib suv ichib chiqardim taroziga ham, chunki vaznim ham 36 kilo, 35 kilo bo'lish kerak. Sizga menimcha dieta ushlash qiyin bo'lmagan bo'lsa kerak. Endi yoshligida hech kim dieta ushlamaydi, chunki tushgan nimasida chiqqan vesda tushaveradi, chunki yoshlarga ham vazn tashlashni tavsiya qilmayman, chunki organizm o'sayotgan paytida o'zi vest tashlasa qiynab bo'lmaydi, o'ziga tek qo'yib berish kerak deb bilaman. Endi qanaqa 14-15 yoshli paytingizda. Hozirgacha mana lyubitelskiyda ham, professionalda ham bo'y o'tkazyapsiz. Keyin shu lyubitelskiydan boshlab olib ketamiz-da. Hozir shu gaplashib o'tganimizda musobaqaga tayyorlanyapsiz. Qaysi musobaqa? Hozir 18-chi kuni Bolgariyaga tushib ketamiz. Xalqaro turnir, bu xalqaro turnirlar ichidan eng kattasi desak ham bo'ladi, chunki bu yerga har bitta davlatlar o'zining eng birinchi raqamli bokschilarini qatnashadi. Biz ham shu O'zbekiston terma jamoasi birinchi raqamli bokschilar bilan qatnashyapmiz. Bizda hozir ikkita sostav qatnashyapti, birinchi va ikkinchi raqamli bokschilar. Nechta bokschi bo'lib ketyapti o'pshi? Hozir bir 25tadan oshiq. 13ta vesovoy kategoriya bor hozir amateur boksda. Ikkitadan bo'lganda ham 25tadan oshiq. Ulanchilik qaysi bokschilar bor yana?
Ular ichida hozir Iqboljon Xoldorov bor, Bahodir Jalolov bor. Mirazbek Mirza Xalilov jahon chempioni, Abdumalik Xalaqov jahon chempioni. Juda ham ko'p yaxshi tajribali bokschilar ketyapti. Yoshlarimiz ham bor. O'sha chempionat bo'lmaydi, nima deydi, borishinglarni, o'sha yerda yashashinglarni ko'taradimi yo o'zingizlarni nomingizdan nima deydi, pul ishlatasizlarmi? Yo, endi hech kim o'zini hissasidan ishlatmaydi. Menimcha federatsiyamiz tomonidan ajratilsa kerak. Terma jamoa. Terma jamoa. Terma jamoaga ajratilinadi. Xo'p. Bu musobaqadan keyin kelajakdagi qanaqa musobaqalar ketadi? Hozir bizda bu yilda 2 ta katta musobaqamiz bor. May oyida jahon chempionati va sentyabr avgust sentyabr oyida Osiyo o'yinlari bor. Bu Osiyo o'yinlarida 2024-yil Olimpiadagi litsenziyali turnir desa ham bo'ladi, shu litsenziya ham beradi. Osiyoni yutsangiz, Osiyoda 1-2 o'rinda olsangiz, Olimpiadagi yo'llanma ham beradi. Konkurentsiya вообще dur. Abil shuning uchun hammamiz professional boksdan hozir tushmagan paytimdan sabab shu maqsad 24-yil Olimpiadaga qatnash. Parij Olimpiada. Shuning uchun ham hozircha yubitil boksda o'zimni hali tajribam oshirish uchun professional to'xtatdim. Professional 40 yoshgacha, 45 yoshgacha ham bo'ladi, u keyin ham davom ettirsa bo'ladi. Hozir 24-yil Olimpiadani o'tkazib olaylik. Assalomu alaykum. Xudo xolasi 2016-yildagi shunaqa yutishingiz bor. Ha, shu ikkala Olimpiada chempioni bo'lish niyat. Ko'pgina sportsmenlar juda qattiq bosim bilan vazn tashlash yoki vazn yig'ish bilan ovora bo'lishadi. O'sha taroziga chiqish payti как vegetable limonga o'xshab chiqishadi. O'sha ikki jang kuni vastanovleniyni qiladi. Qanaqa qilib bir kunda ulguradi o'sha narsaga? Ulgursa bo'ladi. Men ham 10 kilo tashlasam, ertasi kuni bo'ladi jang. Ungacha 1,5 kun ichida 5 kilo, 5,5 kilo vazn to'playman. Bu organizmga og'irlik qilmaydimi? Endi sekin-sekin birdaniga yemaysiz, sekin-sekin yeb o'rgatasiz. Qattiq stress ham bo'ladi unaqa payt, to'g'rimi? Endi o'zi siz 10 kilo vazn tashlaganingizdan keyin organizm ham och bo'ladi, talab qiladi. Vazndan o'tib turib boshlaysiz. Ozishga harakat qilaman-da bu oy, mana 5 kilo ozish niyatim bor. Endi 10 kilo ozsam prosta shirinli yaxshi ko'raman. Bu qanaqa sizlar bosib o'tasiz? Shuncha tashlaysizlar yana, ham musobaqa bor. Ko'p chidayman, psixologiyadan bilaman. Boshqa payt masalan suv ichkisi kelmaysiz, shirinli ichkisi kelmaydi, lekin vesashani boshladim bugundan degan kuningiz уже ko'zingizga ko'rinib, yeglaringiz, ichkilaringiz kelib ketadi, lekin yashasa bo'ladi. Biz ko'p vesashaymiz. O'zi boks haftasiga qancha vaqtingizni oladi? Tayyorgarlik, janglar orasidagi. Yo, biz masalan hozirgi kunda 2 mahal mashg'ulot olib boramiz. Payshanba, shanba, yakshanbadan tashqari. 4 kun 2 mahal bo'ladi. U kunlari 1 mahal. Masalan, ertalabkisi 2 kechqurun. Hozirgi kunda ertalab 7:30 dan 9 gacha bo'lyapti hozir mashg'ulotimiz. Ertalab. Keyin abitdan keyin 5 dan 7 gacha. Chirchuvda bo'ldi, o'sha Chirchuvda. Yo, Angrenda bazamiz bor. Angrenda, Yangobodda, lekin hozirgi ziborimiz Toshkentda bo'lib o'tyapti. Shu sportchilar bilan keyin ketasizlar. Keyin nima deydi, shu 18-da ketganingizda u musobaqadan keyin sirasi Toshkentga qaytmayman deb aytdingiz-a? Yo'q, Toshkentga qaytamiz. Mart oyida qaytamiz, 1-mart kuni. 7 yo 8 mart kunlari adashmasam Fransiyada ziborimiz bor edi. 15 kunlik. 15 kun u yerda zibor qilib kelamiz. Fransiyalik bokschilar bilan. Shun bilan aprel oyi bo'ladi. Aprel oyi o'zimizda tayyorgarlik 1 oy. Jahon chempionati boshlanadi 1 maydan boshlanadi. Jahon chempionati qayerda bo'ladi? Toshkentda bo'ladi. O'zimizda bo'ladi. Tarixda 1 marta. Ayoy. 18-da uchib ketaman deysiz-u, qachon musobaqa boshlanadi? Menimcha 20-dan boshlansa kerak mening. Aniq boshlangan kunini bilmadim. 20-dan boshlansa kerak. Bir xil sportsmenlar aytadiki, shu bosh shaharga uchib borgandan keyin o'tib klimatiga o'rganib olish uchun hafta kerak deydi-ku. Sizlarda qanaqa bo'ladi bu? Endi biz organizm har doim o'rgangan, pishib ketgan o'zi. Jam unaqa farq ham 3-4 soat bo'lsa kerak unaqa. Osiyo ham hozir qish, u yoqda ham qish unaqa. Menimcha endi masalan hozir Amerikaga uchsangiz, bir hafta 7-8 kun hali adaptatsiya uning havosiga, uni yer soat yurganishga vaqt ketishi mumkin. Lekin hozir Bulgariya ham jam unaqa uzoq emas. Qiyinchilik tug'dirmaydi. U yoqda ham qishda, chunki hozir qishdan qishga borasiz. Masalan, qishdan yozga, yozdan qishga borib qo'ysangiz, sal organizm qiynalishi mumkin. Xudo xohlasa, 2024-yil o'tadigan Olimpiadaga ham tayyorlanamiz. Endi
keyin qo'shilib ketaveradim, undan keyingisiga ham xudo xolasa. Yo'q, endi organizm ko'tarsa qani, hozir yoshim 30 ga bordi. Yo'q. Shuning uchun hozir yaxshi, xudo Allohga shukr. Endi oxirgi musobaqalarni ko'rsak, 3 raund bo'lsa, 3 raundga kuchimiz ham, o'zimiz nimamiz ham yetib, bunoqa charchalish, to'liqishlar bo'lmaganda. Xudo xolasa 24 olimpiadadan keyin havaskor boksni tugatmoqchiman. Ko'proq shu professional boksga e'tibor beramiz 24dan keyin dolis. Keling mana havaskor sport i lyubitelskiyni sравнивать qiladigan bo'lsak, qaysi biri osonroq? Havaskor bilan professionalskiy. Professional bilan lyubitelskiy. Menda hozirgi kunda professional boks osonroq deb bilaman, chunki u yerda endi reytingga kirishni boshlaganingizda kuchli raqiblar berilmaydi. Nimaga? Chunki hamma o'zini tengi bilan tushadi. Iqtidorli bo'lganingiz bilan u yerda 0 reyting bilan kirasiz-da. 0 reyting kirgandan keyin chempion bilan yoki unga partner bo'lib turgan birinchi raqamli bilan siz tusha olmaysiz. Asha sal pastroq bilan tushishni boshlaysiz, shuning uchun sal osonroq bo'ladi. UBT havaskor boksda bo'lsa, turnir bo'lsa, kuchli ketaveradi. Yutdingizmi? Unda sizdan oldingizdagi 15-ta 16-ta boksör bo'lsa, yutganga chiqib, kuchlik bilan birinchi bo'ydan kuchlik bilan ketaveradi-da. Shuning uchun professional boks osonroq deb bilaman. Endi u ham qiyin, qachon jahon chempionligi kamariga 12 raundli, 10 raundli chiqqanidan keyin u ham qiyinlashib boradi. Asta-sekinlik bilan. Havaskor boksda birdaniga kuchli qurra tashlanish mumkin, birdaniga jahon chempioni bilan, birdaniga olimpiada chempioni bilan tushib qolishi mumkin. Birinchi o'yinda yo'q. Qaysi biri ko'proq daromad topib keladi sizga? Havaskor boksda ham juda katta pul qo'yishni boshladi AIB tarafidan. Hozirgi jahon chempionatiga birinchi o'ringa 200 ming dollar qo'yilgan. Faqat yutgan shu pulni oladi-da, masalan, yutgan. Birinchi o'rinda olgan 200 ming oladi, ikkinchiga 100 ming, uchinchi o'ringa 50 ming. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta janggacha tushish mumkin. Beshta janggacha? 3ta jang yutsangiz, kamida 150 ming ishlaysiz, 100 ming 50 ming. Uning uchun nima deydi? Aynan shu jahon chempionatiga kelish uchun ancha yo'l bosib o'tish kerak-da. Mash sport orqali, aynan lyubitelskiy orqali oila boqa olasizmi? Endi albatta oyliklarimiz bor. Keyin nima bo'lganmiz? Olimpiada chempioni bo'lganimizdan keyin umrbod to'lovimiz bor 10 barobar eng kam haqqini. Pensiya desa ham bo'ladi. Pensiyaga chiqqanmiz. Ertadan boksga ketdik biz ham. Hali yoshman. Demak, sizga qo'shimcha daromad kerak emas. Endi oilani baqsa bo'ladi. Yo'q, o'zi qo'shimcha daromad olib keladigan boshqa narsa bormi? Biznes-mizneslar bormi? Yo'q, unaqalar qilish niyatlarimiz bor. Chunki uning uchun boksdan chiqib ketishga to'g'ri keladi. Bitta yo'lni tanlash kerak-da, to'g'rimi? Uning uchun siz aqlingizdan, o'zingiz tajribangiz, o'zingiz bilishingiz kerak deb bilaman. Shuning uchun haligacha bizneslar qilganimiz yo'q. Yo'q, mana misol uchun Humoyin To'xtamurodovning oyoq kiyim o'zlarini biznesi bor ekan. Endi masalan, uni ham oilasida kimdir akasi yoki ukasi shun bilan shug'ullanib bo'lgan bo'lishi mumkin. Masalan, o'zi yoki ular oldin shun bilan shug'ullangan bo'lishi mumkin-da, masalan. Biz 7 sinfda kelganmiz-da shu boksga. Shun bilan shu boks ichidamiz. O'zi oilada nechta ukasizlar yoki bitta? 3ta ukasizlar. Eng kichik ukam ham boksyor. Finalda to'g'ri kelib qoldi. O'zbekiston chempionatida. Savol bermoqchi edim. Shu nima bo'ldi? Shu haqida gapirib bering. 2004 yilda ukam bor, Faryoz bey. Hozir u ham 2000 chempion bo'lgan yili boksga kirib kelgan. 2016 yili. Va hozir 17-18 yoshga to'lib, uje kattalar o'rtasida O'zbekiston chempionatida finalgacha chiqdi. Keyin? Keyin shun bilan tushmoqchimasiz-da, ukamga bermoqchi edim jangni. Ukam bir kun oldin haliga taqiqlangan udar urgan ekan, biz bilmagandik, men ham ko'rmagandim, keyin ko'rdim. Shuni hisobiga tushmadik, final bo'lmadi. Yo'q. Kim tushdi? Hech kim tushgan emas, menda qoldi. Sizda qoldi. O'zi tushmoqchimasiz-da, men ukamga bermoqchi edim finalda. Baribir sizga berib yuborishdi. Endi peshanada. Yana bitta ukam bor, Islombek, 95 yil. U qishlog'imizda, Buloqbosh tumanida hozirda murabbiy boksda. Ular ham hamma boksdan ekanda o'zi. Xudo xolasa, mana olimpiadani ham yutasiz. Keyin bir anaqa yo'tam professionalga o'taman, do'stsiz.
Qaysi promotionda siz masalan kontrakt tuzgansiz? Qaysi promotion? Hozir Mirbox'dadamiz hozir. Juda ko'p o'zbek bokschilar Mirbox'da. Vadim menejerim bor, Vadim. Biz ham hammamiz menejerimiz. Shu bular bilan ishlayapti hozirgi kunda. U Mirbox'da qaysi anaqa nima deydi? Hozir Ruslarki. Rossiyali boshlig'imiz Rossiya, lekin faoliyatini Amerika Qo'shma Shtatlarida olib boradi. Professionalda nechta? Hozir professional kunda hozir 5ta jang o'tkazdim. 5 o'g'i ham g'alaba. Dasturchinamidi? Hammasi dasturchi. Ega gap yo'q. U masalan o'zingizga raqib tanlash jarayonida siz ham tanlaysizmi yoki aynan shu vadingni o'rganasiz? Menejerimiz beradi, yoqsa tanlaymiz. Men shu paytga qadar kim bersa bo'ldi olaman deganman. Chunki o'zimizga ham ishonamiz. Ular rozi bo'lsa bo'ldi deb. Ha, ular rozi. Ko'pchiligi ham rozi bo'lmaydi. Masalan, hozirgi kunda 2-chi o'rindaman professional boksda reyting. Dunyo bo'yicha? Dunyo bo'yicha VBA yo'nalishda. Yo'nalishlar bor-da, 4 ta yo'nalish bor. VBA yo'nalishda 2-chi o'rindaman. WBC yo'nalishi bor, unda 13 ta bo'lsam. 2 VBO yo'nalishi bor, WBO, unda 7-chi o'rinda. O'zingizni vesingiz bo'yicha? O'zimni vesim bo'yicha. Shunga hozir Tailandli bokschida jahon chempionligi ham bor. Xudo xolasa endi Olimpiadadan keyin yoki Olimpiadadan oldidan bo'lib ketishi mumkin chempionlikka. Endi hozir men o'zim ishi urushaman, o'zimda bo'lsa. Endi hozir ularni unatish kerak. Birinchi o'rinda hozir menejerlarimiz shuni ustida ishlashyapti hozirgi kunda. Katta bo'y bo'ladi menimcha u ham. Katta bo'y bo'ladi chunki jahon chempionligi amariga bo'ladi. Nech kilo vesti u? Qanaqa vesti? U vest 48 kg. Pachti hammamiz o'sha promotionda urushamiz deysiz. Fazliddin Xo'jayinov adashmasam lift urushotdilar. Yo, undan oldin unda toprank da bo'lgan. Toprankda. Menga shartnomasi tugadi shekilli, keyin o'zimizda shu lift promotionni olib boryapti janglar. Shoular qilyapti, shunda urushyapti. Kim bitta narsani o'qib qoldim, professional boksda bokserlar o'zini perchatka qo'lqopiga tanlashda juda qattiq e'tibor berishar ekan. U nimadir hal qiladimi? Yo'q, endi qanday hamma havaskor boksdan ko'ra kichkinaroq bo'ladi-da u. Perchatka kichkinaroq bo'ladi. Masalan, men ko'proq Everlas tushaman, keyin keyin Buka boks. Bukada ko'p urushasiz ko'rganman. Bukada ham urushamiz. Talabga javob berish kerak-da, chunki yuqqa bo'lgandan keyin. Siz raqib urganingizga boshga tegishi mumkin yoki boshqaga tegishi mumkin, qo'lingiz shikastlanishi mumkin, sinib ketishi ham mumkin. Shuning hisobiga yaxshiroq o'ziga qulayroq birchilik tanlamasangiz. Men oldin e'tibor bermasdim, tipa reklama asosida mana bu perchatkada urushib ketaveradi boksyorlar deb o'ylardim. Yo'q, unaqa emas ekan. Bitta boksyordan eshitib qoldim, yo'q, ko'pchilik tanlaydi prям mana shu bo'ydan oldin deb qo'yganiga. Endi xudo xolasa shu professionalda yana bo'yli olib borasiz-ku. O'tta polni izborni Amerikada qilasizlar, to'g'rimi? Endi tayyorgarlik ko'proq Amerikada bo'ladi. Masalan, oxirgi 2ta bo'yimni men Amerikada tayyorlandim. Aytib o'tdingiz, hamma raqiblarimni dasturchini yutganman, deb. Shu nokaut bilan, shu nokaut bo'lganda qanaqa his tuyg'u bo'ladi ichingizda? Nima o'tadi? Endi hozir kunda raqiblar ham unaqalar kuchli emas. Shuning uchun unaqa katta his o'tmaydi to'g'risi mendan. Ha, urdim bo'ldi, yutdim yanasi. Endi zo'r bokschi bo'lib jahon chempion uni ursangiz, endi boshqacha bo'ladi. Instagramingizga ham yozib qo'ygansiz-ku Pakyao deb. Shu Pakyaoga qiziqaman to'g'risi. Bokslarni ko'raman, undan o'rganaman ham. Nasha qaysidir udallarini, qaysi nimalarini yaxshi ko'rgan bokschim. O'zi urush stilingizni ozgina o'xshab ketadi bir-biringizga. Men sarzi olamiz-da endi qaytadir nimalarni olib. Mana qarang, Manny Pacquiao Mayweather bilan ko'p anaqa bo'lgan. U legendarni bo'lgan-da, adashmasam 3 marta bo'y o'tkazganmi? Yo, 1 marta tushgan. 1 marta. 3 marta lekin bo'ladi deb qayerdadir o'qidim-da. 1 marta urushgan-a? 1 marta urushgan. O'shaning uchun legendarni-da u 1 marta. Keyin yutqizgan. Ha, yutqizgan. Keyin yana plani bo'lganmi-da urushga, chunki juda hype ko'targan u. Yana urushaman degan, lekin Mayweather yo'q. Menimcha revanch bermagan. Ну, his qilganda, endi bir marta tushgandan keyin yana undan keyin boshqalar bilan tushgan. Katta pul talab qilgan Mayweather slishkim. Uni promotorlar bermagan. Anaqa Pacquiao ham, nima deydi, tarixiga qaraydigan bo'lsa, juda qiyinchilikda katta bo'lgan, to'g'rimi? Bizda ham masalan shunaqa boksyorlar bormi, siz biladigan masalan. Hammasi. Ayo'y. Pashti hammasi. Endi nima desa bo'ladi? To'q qoringa hech kim yo'rmaydi-ku. Gapingizda jon bor.
Çünkü hemimiz noldan çıkanmız desiyen buladı. Hemimiz şu ailemizi yaşaştırmışımız, çırağı kılış. YouTube bo'lgan da, ha? YouTube'imizdan keyin bo'lgan. Qanaqa qiyinchiliklar bosib o'tgansizlar? Mana esingizda qoladigan, hech qachon nima deydi, to'xtab qolishga qo'ymaydigan vaziyat bo'lganmi? Endi bizda o'qishdi paytida bo'lgan. To'g'risi, u paytda shanba yakshanba kuni uyga borardik. Kerak bo'lsa shanba yakshanba kuni ishlab, bironta, masalan, qo'shnimiznikidanmi, birontasi uyda ishlab, dushanba kuni shu o'qishimizga bir haftalik pul qilib ketgan paytimiz ham bo'lgan. Hozir Mayweather bilan Pakeoni gaplashdi-yu, buni katta hype bo'lgan, press konferensiyalarda shunaqa bo'lgan. O'zi hypega qanaqa qaraysiz? PR-larga masalan, bokschilar bir-biridan chiqib. Endi hozirgi kunda kerak. Hozir mana shu tarafdoraman. Hozirgi kunda kerak. Mana Abbos olsaydi masalan. Abbos agar bu una qilib hype qilib, buna qilib PR qilmaganda uni hech kim tanimardi. Hozir bor, zo'r bokschilar bor. Lekin ularni hech kim tanimaydi. Kuchlilari bor, Kuchlilari bor, undan ham zo'rlari bor, lekin ko'pchilik tanimaydi-da. Sizdan endi qachon kutib qolamiz shunaqa hype-larni? Endi bizni boksimiz hype. To'g'ri. Anaqaga o'xshabdi, masalan, bir xil rezultat bilan ko'rsatadi, bir xil McGregorga o'xshab, masalan, ko'p gapirib, anaqa qilib ko'rsatadi. Masalan, McGregor ham UFC'da pulini, gonorarini ko'tarib olgan. Sportchi deb bilaman-da. Showman. Unaqa darajada UFC-chilar pul olmagan. To'g'ri. Ha, o'zi UFC ni ham nima desa bo'ladi. Katta reytingga olib chiqishi ham McGregor ozgina kuchi bor, to'g'rimi? Ozgina emas, kattalar kuchi bor. McGregor bor-ku, UFC-ni proyekti deb o'ylaysizmi? Masalan, qana ssenariy bo'yicha ishlaysan deyshadi unga promotionlar. Uni deb o'ylamayman, o'ylamayman-u, lekin o'zining proyekti bo'lsa kerak. Chunki bir kun bitta prime efirda ko'rganimda u narisk bo'lib tarqalib ketdi. Ramzan Kadirov Habib aytganda, u UFC'ni proyektiyu deganda, shunga hayron qoluvdim. Ne bo'lishi mumkin? Nu boksda ham shunaqalar bo'lishi mumkin-a? Boksda ham bor ko'p. Misolchi, mana o'zingizni jamoadoshingiz Jalolov Instagramda juda aktivni, litso ko'p anaqa mahsulotlariga, sizda nimaga shunaqa faollik? Menda bo'lgan, 2010-yil bo'lganda. Endi biz o'shanda Instagramingiz portlagan, to'g'rimi? Ha, Instagram portlagan. I reklamalar bo'lgan u paytda juda ko'p. Huawei reklama qilganmiz. Bankni reklama qilganmiz. Juda katta bo'lgan u paytda ham. Ancha sustlashsizni bo'yliman chunki. Endi qarang-da, siz bir marta reklamadan chiqsa, 2 marta, 3 marta chiqqandan keyin sizdan boshqasini reklama qilaylik deysiz-da, misol uchun. Bizda 2010-yil bo'lganda reklama emas. Hozir nu sizga shunaqa takliflar tushyaptimi o'zi? Ha, tushadi, hozir. Nu hozir qilasizmi? Juda ko'rmaganman-da. Da, ko'p narsalar menimcha qo'ymaymiz. Buka bilan ishlaymiz biz. Ha, faqat buka. U kontrakt asosida shu kiyimini kiyib yursangiz, ularning brendi aylansa bo'ldimi, shunaqami? Ha, shunaqa. O'zi ko'p sportmenlarni pachti nima desa bo'ladi. Endi hozirgi endi o'sib yotgan nima deydi, puldan ozgina qiynalib o'tganlarni ham, nima deb, endi ko'p gaplashib qolganmizda, chaqirganimizda bu yoqda ham shu niyati bukaga yoki kontrakt tuzish, boshqa bilan kontrakt tuzishdi. O'zi kontrakt sizlar bilan qanaqa bo'lgan? Shu olimpiadadan keyin bo'lganmi? Olimpiadadan keyin bo'lgan. Endi olimpiadani hech kim tanimaydi sizga. Конечно. Hech kim bermaydi. Olimpiadadan oldin federatsiyamiz bilan bo'lgan bu qona shartnomasi. Shunda bu kiyimlar federatsiya tomonidan beriladi. Keyin professional boksga o'tgandan keyin. Yakka-yakka deydi. O'zaro qilamiz keyin. Hozir men 24 yoshdaman-da. Boksga kirib kelsam bo'ladimmi? Yo'q. Abjigech. Hozir 16 yaşar bola geyim keçi de bilemem. Ubitil boksge. Profesyonel boksge indi op getişi mümkün. Oho. Sekin sekin de ubitil boksge kıyın. 12-13 yaş. Çünkü utta küçülü balla var doğru mu? İndi bir de teki eltirip koymuşum. Doğru darmalan kabul kılışızı nazarat kıladiyen doktorla var mı? Ha, uzunmuz doktorla var. Barışlar var terma cemaatı. Çünkü dopingi çüşü karışısı mümkün. Da o'shalar. Taqlangan dori ichib qo'ysiz. O'zimiz ichmaymiz. Ko'proq shu federatsiyamiz doktorlari beradi. Shu vitaminlarni ichamiz. Hozir farzandlaringiz nechta? 2ta. Bir o'g'il, bir qiz. Bir o'g'il. Xudo xolisa o'g'lingiz ham boks tanlayman desa qarshilik qilmaysizmi? Endi o'zi qiziqib, o'zi boksyor bo'laman desa hech qachon yo'q demayman. Qiyin, lekin o'zimga qo'yib bersa qiyinman, lekin o'zi tanlab bokschi bo'laman deb harakat qilib o'zining ayoliga xudo bergan talanti bo'lsa, xo'p deyman, lekin
bekardan bekar yuradigan bolalar ham ko'pda. Masalan, biladi o'zi ham chempion bo'lishligini. Ya yuraveradi, ular o'zining hayoti yo'lini tanlash uchun boshqa soha bilan shug'ullanishsa yaxshi bo'ladi. Endi ayta olmaysiz-da ularga. Ko'ngli og'riydi. Ko'ngli og'riydi, lekin bilasiz, u oxirigacha bora olmaydi. Vaqt o'tyapti-da, chunki oilasi uchun, farzand uchun, kelajagi uchun nima desa yig'adigan paytda ular vaqt o'tib ketib qolyapti. Buni qanaqa qilib his qilsa bo'ladi, masalan? Endi mana O'zbekiston chempionati bo'ladi, turnirlar bo'ladi. Endi kamdan kam ko'rganman-da, yutkizib, keyin badaniga yutib ketadiganini kamdan kam ko'rganman, 100tadan bitta. Hozirgi yoshlarga masalan nima tavsiya qila olasiz mana mana shunaqa insonlarga? Balki endi primoy etmassiz u. Endi qarasin, masalan 17-18 yoshgacha hatto O'zbekiston chempion, xalqaro turnirlar, Osiyo chempionlari bo'lsa, darsga ketish nimasi bor? Imkoniyati bor-da. Lekin yuta olmayotgan nimalar bo'lsa, boshqa taraflama izlanib ko'rishini nima qilgan bo'lardim. Chunki hali kelajak, kelajakda ertaga sportdan orqasidan yurib, bir 25, 26, 27 yoshgacha yurdida, lekin hech narsa qila olmadi-da oilasi uchun, o'zi uchun. U bokschi nima qiladi? To'g'ri. Yoki kimgadir ahrona bo'ladi, yoki shunaqa-da, endi sportchini masalan boshqa narsaga olmaydi, yoki domla yoki murabbiy bo'ladi. Endi murabbiy domla bo'lib zo'r vaqtini o'tkazib yuboradi deyman-da, kelajak uchun yig'adigan paytini behuda o'tkazib yuborishi mumkin. Bu tomonga qarasak ham, narigi tomoniga ko'p narsa pulga ham bog'liqda. Masalan, endi bir xillik yo'qchilikdan masalan trenirovka qila olmayotganda balki susbonlar bo'ladi-yu o'zi, to'g'rimi? Albatta, yo'qchilikdagilar intiladi-da, ular och bo'ladi, linaqa bo'ladi, lekin ko'zi qonga to'lgan. Olay ularda maqsadi bo'ladi, olay yutay, pul olay bo'ladi-da ularda maqsad. 17-18 yoshgacha harakat qilsa qildi, bo'lmasa o'zi kech, to'g'rimi? Endi kech deb ayta olmaysiz, biz uni oldindan kelajagini bilmaymiz. Masalan, bo'lmay qolish ehtimoli kattaroq, bo'lmay qolishi ham mumkin-da, chunki biz masalan sport kollejida 65 ta baksir o'qiganmiz-da. Hozirgi kunda bitta o'zim qoldim. Faoliyatingiz davomida qanaqadir alamli narsalar bo'lganmi? Esingizda qolib ketib, xafa bo'lib yoki ketaman o'zi deb? Yo'q, men hech qachon muxlislardan ham xafa bo'lmaganman, boshqalardan ham xafa bo'lmaganman, murabbiylardan ham bunaqa narsa bo'lmagan. Ketaman degan narsa ham bo'lmagan, chunki oldimizda maqsad bo'lganda, olimpiada yutishi bo'lgan maqsad. Shuning uchun agar balki 2016-yil olimpiadani yuta olmaganimda shu ketishi mumkin edi. 2013-yilga bo'lgan studiyalar bilan bo'lgan voqeadan keyinchi? Niyat bo'lgan, endi baribir qanday deb bo'ladi. Baribir olimpiadaga harakat qilganmiz u paytda. Shu ushlab qolganda baribir olimpiada. Qayg'uga tushgan paytingiz, singan paytingiz kim sizga motivatsiya beradi? Ko'proq murabbiyda, chunki biz murabbiyimiz Ziyoddin Taganbayev bilan 15 yildan beri birgamiz. Shuning uchun ko'proq bizni xarakterimiz ham, nimamiz ham juda yaxshi biladi. Shuning uchun ikki kuchimizni ham qayerga yetishini ham biladi. Shuning uchun shu inson ushlab qolgan ham desam bo'ladi. Sabr qil, barcha eng kuchlisan, baribir portlaysan, baribir sabr deb olib qo'ygan desa ham bo'ladi. Hozir ham shu murabbiy bilan. Hozir ham. Tushunarli. Qarayman sizga uje boshqa savol beraman-da. Mana hozir kamera nima deydi yoqilmasdan oldin ham siz bilan gaplashdik. Mana bundan oldin mana hozir ham uje gaplashyapmiz. Bunaqa oqko'ngil Hasanboy Do'smatov nima jahlini chiqara oladi? Nima bo'lsa siz o'zingizdan ketib tapur-tupur. U bir gap tarqaladi sizdami? Klubda bittasini oqizib qo'ydi. Ha, yo'q, uni bilan ketgansiz. Shunaqa nima bo'lsa, qanaqa vaziyat bo'lsa shunaqa bo'ladi. Endi shaxsiy nimangizga tegsa, endi iloji yo'q, urasiz-da, endi nomusingizga, shaxsiy nimangizga tegsa, lekin masalan hech qachon birov uchun borib urushmayman. To'g'risi. Raqiblar bor-ku. Ha, ishqalar, do'st uchun ham borib urar, lekin men urushmayman. Urush niyatim ham yo'q, chunki ko'chada nimada, chunki biz masha orqali pul topamiz, ertaga urasiz. To'g'risi qo'li sinib ketishi mumkin-da. Yoki u bizda shunaqa bilasiz, qayga urishni bilamiz, qo'qqisdan urib o'ldirib qo'yish ham mumkin-da. To'g'ri, sizni urganingizga o'lmashi mumkin, lekin ursangiz to'g'ri yiqiladi-da biz shuni. Ish qurolisi shu ketadi. Yiqiladi, yiqiladi 100%. Yiqilgandan keyin boshi bilan tushishi mumkin-da nimaga. To'g'ri. Shuni hisobiga o'lib olishi ham mumkin. Yo'q, shunaqa provotsirovat qilganlar bo'lganmi?
ko'chada bo'lmagan. Bo'lmagan. Bizlar yo'llarda bo'ladimi mashinada ketayotganingizda? Endi jahlis endi mashinada ketsangiz ham so'kinib-so'kinib ketgan yaxshi deb o'ylayman. Qo'rqib bundan tushib urishib nima qilish yo'q. Jalay g'azabingiz bo'lsa ham shu so'kinib chiqarib yuborsangiz yaxshiroq. Lekin shu videodagi bola yomon sizga o'xshaydi. O'zi ko'rganmisiz videoni? Men boshida shu deb o'ylaganman, keyin bitta intervyudan keyin ko'rganman, qarasam siz to'g'ri aytgansiz. To'g'ri, orqamda o'shanda shunaqa kurtka ham bo'lgan. To'g'risi, keyin buni orqasida ozgina tirtig'i bor ekan. Tirtig'i ham o'xshaydigan. Mana aytyapsiz, xo'p, urushmayman deyapsiz. Mana bunaqa kulib turadigan Hasanboy Do'smatov nima yig'lata oladi? Endi yaqinlaringizni yo'qotib qo'ysangiz, yig'lashingiz mumkin. Yaqinda ham to'g'risi yig'ladim, chunki birla o'sib, birla katta bo'lgan tog'am o'g'lotib qolgan. Shohru, shunda ham hozir esim hozirgacha to'g'risi yo'q keladi. Hozirgi ko'chada bo'yotgan nima deydi? Janjallarga men bir-birini so'yish, pichoq ko'tarib olgan. Mana shunday narsalarga qanaqa qaraysiz? Qanaqa qilib yo'qotsa bo'ladi bu narsani? Chunki yosh-yosh insonlar qanchadan-qancha sportmenlar o'tib ketyapti. Endi ular to'g'risi nima desam, qanaqa bolalar bo'lishi mumkin? Ota-onasini o'ylamaydigan bolalar bo'lishi deb o'ylayman. Chunki siz kimdirni pichoq tiqib o'ldirib ketganingiz, keyin kirib ketaverasiz-da, uyga kirasiz. Uyda ovqatingiz bor, yemog'ingiz, ichmog'ingiz bor, masalan-da. Uyda odamlar bor, yashayverasiz-da, lekin bu yerda qolgan siz ota-onangiz. Eng ko'p qiynaladigan bu davrda ota-ona deb bilaman-da. Chunki uyda nima qilyapti, nima ichyapti deb. Shuning uchun shuni ota-onasini o'ylamaydiganlar qiladi deb o'ylayman, juda ko'proq. Shuni qanaqa qilib to'xtatsa bo'ladi, aka? Qayta qarshilik qilib ilimash sportmenlarni xavfsizligi uchun qanaqa yo'l tutsa bo'ladi? Endi yaxshi sportchi to'g'risi o'zini bilgan sportchi bunaqa yerlarga bormaydi. To'g'risida, chunki u sportchi o'zini aytib o'tganimdek o'zini ehtiyot qiladi. Masalan, yaxshi sportchi o'zini yaxshi ko'rgan sportchi, masalan, to'g'risi men olimpiadaga chiqqan bokschilar yoki sportchilarni eshitmaganman to'g'risi, ko'chada urushganda, masalan, Bahodir, Fazliddin, Shahram, hech kim urush eshitmaganman-da, chunki ular o'zlarini ehtiyot qiladi, bunaqa yerlarga bormaydi. Endi u saytga ekan sportchilar shu 2-3 kun zalga boradi, kichik to'ladi, qayerda ishlatishni bilmaydi-da. O'zi pantovatsiya qiladi. O'zi ketadi. Sizni ham o'zi chaqirishganmi mana shunaqa? Chaqirsa ham men bormayman, to'g'risi. Chaqirishmagan, lekin chaqirsa ham bormayman. Bormashimni ham biladi, shuning uchun ham chaqirishmagan menimcha. Yo'q, haqiqatan to'g'ri deb o'ylayman. Baribir nima deydi, biru uchun borib turib, keyin xudo biladi nima bo'ladi. Ha, endi siz borgandan keyin sizga nimadir bo'lsa, chaqirgan odam o'zi. Chaqirgan odam yo'q bo'lib qoladi, to'g'risi. To'g'ri, to'g'ri. Boksyor bo'lmaganingizda qanaqa sportchi bo'lardingiz? Futbolchi bo'lishim mumkin edi. Endi unda ham havaskor futbolchi naqada professional darajada emas. Ha, futbol yaxshi ko'raman dedingiz-ku, ko'rishni ham yaxshi ko'rasizmi? Messi dedi. Ha, mana Messi. Mayli. Xo'p. Bu Al-Nasrga hozir balet qiladi. Yoshligimdan Al-Nasrga balet qilganman o'zi. Rus Ronaldo kelib qoldi-da. Qarang, bizani o'zi nima desa bo'ladi. Boks to'g'risi zo'r ketyapti-da. Futbolga qaraydigan bo'lsa, ancha esimni tanimmanki, futbolda shunaqa muammo deb anaq qilishyapti-da. Futbolga nima sizni qarashingiz qanaqa? O'zi umidingizni uzganmisiz? Yo'q, bizda ham shans bor. Yo'q, endi baribir Alloh aytgan kun chiqadi baribir. Ular ham ma'dan gapirish oson-da, lekin ularga ham qiyin, lekin sport ularda uyga chiqib yugurishi, ularda doimiy sport formasini ushlab turishi, ularda ham tushunish kerak. Jamoaviy sport ozgina qiyinroq-da, bitta odamga bog'liq emas-da. U yerda ko'proq jamoaviy. Endi ko'pchilik aytadi yaxshi futbolchilar bor, qolib ketyapti deydi, lekin men unaqa o'ylamayman, chunki bu yerda vatanimizni nima obro'si, vatanimizni nimasi turganda endi bor imkoniyatimiz shu bo'lganda, masalan bizda ham boks Arabistondan yo'q-da. Misol uchun ularda hamma sharoit bor, pul yo'q deysizmi, sharoit hamma yo'q bor, lekin haligi ularda nimasi nima desa organizmi deysizmi, qanaqadir nimasi deysizmi, ularga boksga mos emas. Lekinchi, mana men 2021 yil Paxtakori bazasiga borganman-da, shu syomka bo'lganda, lekin sharoitni ko'rganman. To'g'risi, o'tda bor-u. O'zim ham futbolchi bo'lib ketgim kelganda, bunaqa sharoitni ko'rib. Sharoitda ham emas deb o'ylayman-da gap.
Bin şarait yaratıp birgeniz bilen hem deyemez. O birinci orda Allah'a da etken günü. Şimdi bari hareket kılıyor. Bir gün bir gün bari meyvesini bir eriş gerek. O da halis. Bize görmemiz. Yani sekin sekin fit Barcelona bana Europalarda oynayışı yaptı. Şuna kadar oyuncularım cüdeyim köprü olsa o sışı mümkün diye olayım. Lekin Avrupa'da oynatırken futbolistler hiç kimse terma jamoada oynamayapti. Hammasi terma jamoadan ketgan. Eldor bor Shomurodov. Eldor Shomurodov ketdi. Terma jamoadan mı? Mayli futbolga. Ya ketmagan menimcha u oladi baribir. Yo'q, ketdi-da. O'sha oxirgisidan keyin chiqa olmagandan keyin Eldor Shomurodov terma jamoadagi faoliyatini yakunladi deb keldi. Boks haqida gaplashinglar. O'zi sohasini gaplashsin. Da. Necha yoshingizgacha endi xudo xolasa ustipat qilmoqchisiz? 20 4-chi olimpiadadan keyin yubildi. Tugatmoqchiman. Keyin professional boksda shu kuchimiz yetkinchada. Professional boksda. U kontraktli masalan qanaqa bo'ladi? Anu mer boksda dedingiz-a, deshmasam. O'shanda har bitta bo'yiga bo'ladimi yoki nechta tur bo'yiga kontrakt tuziladimi? Har bitta bo'yi. Qarang mana bizda aynan O'zbekistonda boks shkolasi zo'r deyshadi-yu, ko'plar ta'm beradi-da. Amerikani boks shkolasi bilan bizaniki farq qiladimi? Chunki u yerda ham trenirovka qilasiz-ku. Amerikani boks shkolasi ko'proq professionalga mosroq. Juda ko'p, chunki ularda professionallar zo'r emas. Zo'r nomdor bokschilar bor, ularda UBTLda yo'q, masalan, oxirgi marta olimpiada chempion chiqqanini bilmayman. Oxirgi marta qachon chiqqanini to'g'ri eslamayman, chunki 2016da bo'lmadi, 20da ham bo'lmadi, 12 ham bo'lgan bo'lmagan bilmayman-da. Shuning hisobiga lekin professional boksda ularda shkolasi juda kuchli, boksi ham kuchli. Noqlan boksi ham kuchli. Professionalni tan olishimiz kerak. Ha, UBTLda O'zbekiston, Qozog'iston, Kuba shu uchta terma jamoalar yaxshi. Murabbiylari ham yaxshi, bolalari ham yaxshi. Sizni adashmas, endi ismlarini bilmayman. Meksikalik insonlar trenir qildilarmi-da, Kukeli? Ha, Kuke Joel. Ha, ular trenir deyazlar. Professional boksda murabbiylarim ular. Ula o'zini bazasi bormi ularning? Ularda zali bor, o'zini bazasi bor. Amerikada Los Angelesda. Los Angelesda ham qanday Indio degan nimasi bor, qishlog'i bor. Shu yerda biz bazamiz, shu yerda Amerikada. O'zi ular bilan qanaqa nima deydi? Tanishib qolgansizlar? Yo'q, bizga shu menejerimiz beradi murabbiyni. Lekin ancha nima deydi, kuchli anaqalarga o'xshaydi, chunki ko'p odamlarni trenirovka qildiradi ular. Ha, kuchli ularda o'sha o'pti yaxshi. Ular ham Joel Diaz var, Tony Diaz var. Tony'si o'zi yaxshi ham boksör bo'lgan. Yoshligida ko'p janglar ham o'tkazgan. Adashmasam 1 yil oldin O'zbekistonga keldilar. 2 marta, 3 marta keldi ular. Kelib, chunki o'zimizda janglar tashkil qilindi. Humo arenada bir bo'ldi, bir Zo'r TV'da nima arenasida bo'ldi. Shunda ular kelib bizga ringga olib chiqdi bizga. Bu yerda sizlar aylantirdinglarmi yaxshilab bu yon? Ha, zo'r qilib. Bizda mehmon do'stlik yaxshi. Bizani oshxonamizga qalay baho berdi ular? Meksikansizlar to'g'risi biz bilan turmush hayoti bir xil deb bilaman. Ular bizga o'xshab ovqatni mahkam qattiq yeydi ular ham. Baqvot yeydi. Menimcha bunchalik hayron bo'lmagan bo'lsa kerak. Chetga borganda sizlar zborda Amerikada qiynalmaysizlarmi ovqatlanishlarda? Pastli biz DT'ga kirib ketamiz borgandan keyin. O'zi shuning uchun ketiladi, menimcha o'zi. Bu yerda ko'p bo'ladi. Bu yerda ko'proq diyet ovqat. Bitta dietologimiz bor, o'zi pishirib beradi. Ikki mahalga. Zavtrak o'zimiz qilamiz. Xalqqa yetilmagan qanaqadir muammolarimi, zararlari bormi boksda? Endi albatta bor. Endi sizga dard tegib turgandan keyin trijon. Aytadi, bitta bo'lib tomirlar uzilishi ham mumkin. Masalan, boshdagi tomirlar, hujayralar. Vaqti kelib balki ta'sir qilishi ham mumkin. Qaraganimizda endi shu yo'l tanlaganmiz, iloji yo'q, oxiriga yetkazib qo'ysak. 10 yildan keyin o'zingizni qanaqa tasavvur qilasiz? Boks sport umri qisqada aytib o'tgandek. Qorin qo'ygan, choyxona yurgan Hasanboy Do'smatov bo'ladimi yo hali ham sportda yoki bironta murabbiy? Murabbiy maktab och niyatim bor. Xolosa. Boks tashlagandan keyin. Qayoqda? Andijondami yo'q? Andijonda. Bu aytib o'tganimdek, shu boksda hali boshqa, chunki men juda erta sport kelganim uchun to'g'ri boshqa sohalarni tasavvur ham qilib ko'rmaganman. Yoshligimda lekin melisa bo'laman deb yurgan ekanman, uydagilar aytardi. O'tgan eslolmaydigan darajada. Allohga shukr, hozir ham Milliy gvardiyada ishlayman. Hozirgi kunda kapitanman.
o'tga borib ishlaysizmi? Yo, endi ko'proq o'quv yo'g'i mashg'ulotda bo'lganimiz uchun ko'p bora olmaymiz. Lekin anjonga bo'lgan paytda borib turamiz. Sizlar mana qarang, ko'proq bitta pokoleniyada как бы sizlarni bilishadi-da, mana siz Azizdan G'oyib Nazarov, masalan Isroil Madinov, Bahodir Jalol, Shahram G'iyosov, yana bor shu ko'p masalan ketgansizlar. Nimaga aynan Shohjahon Ergashev sal nima deydi, chetroqdalar yoki nima desa bo'ladi, ajralib qolganlar yana bir-bir bilan urushaman ular deydi ko'p masalan, ko'p gaplar bo'ladi. Yaqinda sizdan ham video chiqib ketdi, tarqaldi. Shunga ozgina tushuntirib o'tsang. Shohjahon Ergashev oldin bizni terma jamoada ham bo'lgan. O'zbekiston chempionatlariga qatnashgan, turnirlarga qatnashgan. Keyin undan keyin O'zbekiston chempionatida 1-2 o'rinni olgan odam terma jamoaga kira oladi. To'g'risi kira olmagan, terma jamoaga kira olmagani uchun o'zi ham aytib o'tadi, Moskvaga ketgan. Moskvada professional boks boshlagan shu yerda. Keyin 2016-yil ham, 2015-yil ham kelib zborda bilan tayyorgarlik qilganmiz. U ham kelib biz bilan olimpiadadan oldin qatnashgan, birga yashaganmiz, birga ovqatlanganmiz, hammamiz. 16 chempion bo'ldi. Ungacha u ham 11 jang, 11 g'alaba qozongan bokschi edi. Boksga e'tibor juda ham katta qaralib ketdi. Keyin shu bilan Shohjahon Ergashev borligini bildi odamlar. Qudrat Abduqahhor borligini bildi. Undan oldin to'g'risini xafa bo'lsa ham aytaman, bilishmardi. Sizlar ham bilmardinglar, chunki 2016 Riodan keyin boksni hamma ko'rishni boshladi. Milliy sportimizga aylandi desak ham bo'ladi 2016dan buyog'iga Rio Olimpiadasidan. Keyin ko'pchilikka yoqmagani chiqib turib, mana sport rivojlandi, biz ham sekin-sekin ko'ryapti, mana biz ham shu faoliyatimizni olib boramiz. Dish o'rniga o'sha Shahramni yutganman, shunga qilganman degan gaplari qilgan. Shuning uchun menimcha ko'pchilik o'zi kirsa biz ham kelsa yo'q demaymiz, o'zi ham kelmaydi oldimizga. O'shandan keyin bo'lsa ozgina oraylarda anaqa boshlandimi? O'zi ham kelmaganda, kelsa hozir kim bor deydi, o'zi ham kelmagan. O'zi kelsa hamma qabul qiladi, murabbiylarimiz ham qabul qiladi, u ham bokschi, u ham O'zbekiston bayrog'ini ko'taryapti, u ham shu O'zbekiston uchun kurashyapti. Hozir hamma qabul qiladi. O'zi kelmagan, shu Shahramni yutganman. Yani PR deysizmi? Da. To'g'risini aytgan ham bo'lib, yutgan bo'lishi mumkin, kim yutkizmaydi? Hamma ham to'g'ri. Bir kim yutadi, bir kim yutkizadi. Shuni hisobiga ham bilmayman, kelsa qani kelaversin biz. Oxirgi marta video chiqdi, o'sha Shohjahon Ergashev vizif tashladilar Shahram G'iyosov. O'shani qabul qildilarmi? Yo'q, qabul qilgani yo'q. Chunki uni o'zining maqsadlari bor-da Shahramni. Shahramning maqsadi Shohjahonni yutish emas. Shahramning maqsadi jahon kamarini yutish. Men o'zim yo'limdan yuraman, men o'zim maqsadim bor. Debi menejerlarimiz ham men tunagani yo'q. O'zi bir ketdilar-da professionaldan, to'g'rimi? Keyin yana qaytib keldilar Shohjahon aka. Shun xabaringiz bormi shunda? Ha, endi hammaga e'lon qildi. Shu nima bo'ldi o'zi? Siz bilmaysizmi? To'g'risi. Ha. Men bilmayman nima uchun ketdi, nima uchun qaytdi. Shu mana hayron qoldim shunga. Hozir o'rtalarda hech qanaqa nizo yo'q. Endi ichkisini bilmayman, to'g'risi. Ichki qanaqa ularda nimasi bir-biriga. Tashqida bilaman, lekin unaqa ko'rsa ko'rishadi. Yo'q, lekin videoda ham ja anaqa nizo emas-u. Normalniy bo'ldi, tipa zerkarlik bo'yotdi, keyin urushamiz deb gapirdilar. Tipa ana pozitivniy bo'ldi-da. O'zi ishonasizmi shu bo'yi bir kun kelib bo'lishiga? Bo'lishi ham mumkin, lekin masalan interesi bor odamlarda, muxlislarda interesi bor, o'zlarining interesi bor. Show qilib qilsa bo'ladi, lekin. Menimcha bitta yaxshi promotor kerak shuni organizat qilishga. Endi ko'p anaqaligi beraman-da sportsmenlarga. Keladigan mehmonlarga to'g'riroq pul baxt bera oladimi? Endi qanday desa bo'ladi, baxt bera oladi ham, qadada bera olmaydi ham da. Masalan, qanday tushuntirishim mumkin? Ko'pchilik pul xalqimaydi, xalqimaydi. Lekin masalan, faras qiling, yaqin insoningiz kasal bo'lib qoldi. Puliz yo'q. To'g'ri. Lekin unga davolash kerak-da, masalan, unga pul kerak. Lekin sizda pul bo'lsa, olib uni davolasangiz, ashy baxt, ushlab qolgandingiz. To'g'ri. Misol uchun, endi qatadir beradigan payti ham bor, o'sha yaqin insoningizdan ajralib qolsangiz-da.
Pulizam Alloh uni pechinasiga o'lim nimasini yozgan bo'lsa, pulizam ishtimiz ham to'xtatib qola olmaydi. Endi hamma har xil yo'llar tanlayapti-yu, masalan, sport sohasida yoki boshqa sohasida aynan bitta sohaga kirib kelayotganda sizga o'xshab uspeshni bo'lib tanilib, xalqning mehrini qozonish uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Ko'proq Allohdan so'rash kerak. Endi bizni yuzimizni ham issiq qilib, hammaga tanitib qo'ygan ham bari Allohda. Yuzingizni yerga qaratib qo'yish ham mumkin bir kunda. Oxirgi savolim aka sizga. Amir Temurov degan gaplari bor. Kuch adolatdadir deganlar. Siz uchun kuch nimada? Men uchun kuch mehnatda deb bilaman. Yoshligimda ham juda ko'p o'zim ustimda ishlaganman, juda ko'p harakatlar qilganman va mevasini hozirgi kunda mana ko'rib turibman hozirgachada. Hozir to'g'risi unaqa darajada ko'p mashg'ulot qilmayman. Yoshligimda juda katta tempda, juda katta vaqtda uzoq vaqt ishlaganmiz. Kerak bo'lsa yakshanba kuni ham trenirovkalarimiz to'xtamagan. Damsiz. Damsiz bo'lgan. Mehnat deb bilaman kuch. O'zingizni chunki ringga chiqayotganda ham oldin ham ko'p sen ko'p trenirovka qilgansan, hamma uxlaganda ko'p uxlaganda ham qilgansan, seni kuching ko'p deb turib shu kuchim ishani chiqardi. Mana o'rtoqlar, podkastimiz tugadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Hasanboy Do'smatovni mana yaqindan tanigan bo'lsangiz, o'zi bilaman yaqindan tanisizlar, nima deydi? O'zingizga kerakli ma'lumotlarni olgan bo'lsangiz, like bosishingizni va qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qo'ygan bo'lardik. Yana o'sha gap, poddershka qilish uchun like bosish kerak, comment yozish kerak. Bosinglar. 100 mingta bo'lamiz, xudo xohlasa, o'rtoqlar. Kattakon rahmat. Hammalarga rahmat.